Samarqandda esa O'zbekiston savdo-sanoat palatasi tashabbusi bilan tadbirkorlik rivoji uchun yangi taklif va tashabbuslar shiori ostida kichik biznes egalari bilan navbatdagi uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda soha oldida turgan dolzarb muammolar va ularning yechimi yuzasidan ushbu sektor vakillarining aniq takliflari o'rganib chiqildi. 100 nafardan ortiq tadbirkorlar, korxona va ishlab chiqaruvchi subyektlarning huquqshunos, hisobchi va iqtisodchilar ishtirok etgan uchrashuvda ishbilarmon doira vakillari o'zlarini qiziqtirgan va tizimda muammo bo'lib kelayotgan masalalar yuzasidan ekspertlar, xususan soliq maslahatchilari, auditorlar, huquqshunoslar, tijorat banklari vakillaridan atroflicha javoblar olishdi. 10'dan ortak viloyatlarda bo'lib o'tdi. 300'dan ortak soliq yo'nalishi, bank yo'nalishi faoliyatida yana hisobot bilan bog'liq buxgalteriya yo'nalishi, yuridik yo'nalishlarda takliflar kelib tushdi. Bu takliflarni savdo-sanoat palatasi umumlashtirib hukumatga beradi. Bundan tashqari mana savdo-sanoat palatasi hamkor platformasi orqali ham ishlash tizimini hozirgi kunda yaratib, ya'ni palata xizmatlarini raqamlashtiryapti. Muloqotda soliq, bojxona, kredit olish, yer ajratish, logistika, eksport sohalarida uchrayotgan muammolar ko'tarildi. Deylik, tadbirkor Tolib Jahongirov turizm sohasida faoliyat ko'rsatib kelayotgan tadbirkorlar uchun bugungi kunda muhim va dolzarb bo'lgan masala yuzasidan o'z taklifini bildirdi. Turizmdagi logistika sohasini ko'tardik. Bu yerda bizning muammolarimiz respublika bo'yicha transportlarimizda harakatlanishida, ya'ni ularni saqlash, ularga xizmat ko'rsatish, texnik va tibbiy xizmatlar ko'rsatish bo'yicha hamda haydovchilarni dam olish xonalarini tashkil qilish bo'yicha muammolar ko'targandik. Bular bizni bu muammolarimizni ular eshitib, haqiqatan juda dolzarb masala ekanligini yaxshi qabul qilishdi. 20 ming tadbirkor, 500 ming malakali mutaxassis dasturi tadbirkorlarga yanada kengroq sharoit yaratib, ular bilan manfaatli hamkorlik qilish hamda bandlikni ta'minlash, malakali mutaxassislarni tayyorlashda muhim platforma vazifasini o'tamoqda. Uchrashuvda mazkur tizim hamda Savdo-sanoat palatasi tomonidan yaqindagina ishga tushirilgan hamkor tadbirkor platformasining ahamiyati bo'yicha ham ma'lumotlar berildi. Hamkor tadbirkor degan platforma bilan ham tanishtirdikki, endi savol-javoblar, muammolarni, arizalarni onlayn tarzda berish, ya'ni inson resurslari aralashmasdan shaffof, albatta bu yana bizni rivojlanishimiz uchun kelajagimizda yana bir yangi yo'l ochiladi. Darvoqa bugungi kunda Samarqand viloyatida 128 mingdan ortiq tadbirkorlik subyektlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Tadbirkorlik rivoji uchun yangi taklif va tashabbuslar shiori ostidagi uchrashuv ham tadbirkorlarni o'ylantirib kelayotgan muammolarni tizimli o'rganishga, ularni hal etish orqali sohani yanada rivojlantirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli bo'ldi.